Kanatdan endi pastga tushib boshladik. Pastda mashinalar chiqib kelyapti. Mana ketyapmiz kanatdan. Ha, bu jiyda emas, nima emas, pista. Do'lana, do'lana. Do'lana. Do'lana bu. Andiz ham, andiz ham sekinda. Do'lana, hey, kichkina kichkinalari. Ya, mana andiz bo'lishi kerak mana. Yo'q. Hey, sariq quloq qo'yapti-ku, ot Ha, quloqda. bular, ha, ot quloq. Andizga o'xshayapti. Ha. Bahorga yam yashil bo'ladi. Achchiq bo'ladi-da bu. Buni yeb to'yib, o'zagini yeb, keyin qo'lni yuvmas, ko'zni artib, ko'zni achishib, uyga yig'lab kelib turib, necha bo'lgan bizlarda ko'p. Maza qilganmiz deng. Mazasi o'tgan. 24 soat ishlamasa kerak. 24 soat aylanib yursa kerak. Yo'q. Ya, kechasi nechidadir o'chiradi. Ha, endi 10 gami, 11 gami kecha. O'chirsa mana shular shu to'xtagan joyi to'xtaymi? To'xtaydi. Osilib turaveradi. Osilib turaveradi. Osilib turaversa kerakda shunday. To'xtagan Mana joyi kelyapti bir. Chimyonnikiga chiquvdik. Chimyonniki oddiygina ichidi. Chimyonniki ham pastdan Chimyonniki tog'dan chiqadi. Anasi metr kamda. Andijonga Metr kam. Bildirsaydiki Bunday emas. 5,5 kilometr. Ha, bildirsa uzoq. Uzoq edi. Andijonga chiqdik biz. Assi bilan ikkovi chiquvdik. Bakalashgan suvlar ichib otib yuborib, mana bunday joydan. Yo, u Toshkentnikida zo'r ekanda. Mana kelib, mana yerda mevalar bo'lsa, sumkasini tashlab berar ekanda, keyin aylanib bu yoqdan piyoda kelar ekanda, sumkani mevaga to'ldirib tushib ketar ekan o'risi. Ana shunday qilar ekanda. Mana bu qanday o'tar ekan, mana bu joydan, ulangan joydan hozir. Ha, qarab O'zini- turing, hozir ko'ramiz. Колесо si bilan yurib ketamiz deyman. Ha, колесо si bor ekanda, haligi ikkita oyoqchasi. Kallasi. Shu bilan g'irratib o'tib ketadi-da. Колесо si yurar ekan. Qarang. Ana shu колесо si o'shani arasidan o'tib ketadi, qara. Anaki, ko'tarib o'tib ketayotganda колесо. Dir diqirtib o'tib ketadi-ku. Mana ketyapti. Asli qanday maza? Qayerdasiz? Ey, asti kelmadi-da. Asti. Kanatga yuribman, kanatga. Oh. Ya, qanday ana rasm tayyorlayveraman sizga. Nimaga kelmadingiz? Ha. Mana shundan narsalar qo'yildi. Ha, mana kanatdan tushib boramiz, Tursun mulla bor, Norbut bor, Jamol bor. Ha, mulla bor, o'zimiz boshqarib yuribdi. Asli kelmading, olib tushaydim. Asli? O, Asli. Assalomu alaykum. Xudoga shukur. A, Chimyonga birga chiquvdik, bu yoqqa ham kelsang bo'lmaydimi, chiqaylik ikkov. Ha, Alloh nasib qilsa bu safarlar nasib bo'lsa, yo nasib. Ha, biz ham manaki anondan tushib biza kanatdan, tog'dan. Bu hozir to'xtagandan keyin Ha, avtomatik ochiladi. Ochilibdi, manaki 2 hafta bo'libdi. Ha, Xudo xohlasa nasib bo'lsa kelasizlar, yo nasib. Nasib bo'lsa. Ha, yaxshi dam olgin. Sog' bo'lgin, xo'p.